Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Kamina yana sizlarga murojaat qilib chiqmoqdaman. Mana yaqinda o'sha eski sonlarimda chiqib aytgan gaplarim o'zini isbotini topdi. Yangi bolalarni qabul qilamiz, yangi bolalarga ish o'rgatamiz va yangi bolalarga video olish, ssenariy yozish sir-asrorlarini o'rgatamiz degandek isbotini o'zingizlar ko'rayotgandirsizlar. Yangi bolalar kanalimizda sekin o'zlarini olgan vaynlari, sketchlari bilan chiqib turibdi, roliklari bilan. Umumiy sahnada yana ikkita bola, yangi bola qo'shildi, yangi qizlar paydo bo'ldi. Iltimosim shuki, shu bolalarni qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlasanglar. Boshlanishiga albatta hamma ham emaylashdan boshlaydi. Hech kim yurib ketmaydi. Ularga ham qanaqadir yaxshi fikr, iliq so'z, like qo'yib qo'ysanglar, bu maqsadga muvofiq bo'lardi. Bilaman, har birta video ko'ngildagidek bir sifatli chiqish qiyin, lekin u bola ham kelajakda havas qilib ko'chada bekor yurmasdan yoki boshqa ish qilmasdan vaqtini mana shu ijodga ketkizadi. Ertalabdan turib, aktyor topib, kamerani olib, operatorga iltimos qilib o'sha narsalarni oldirib, o'zini ustida ishlayapti. Imkon qadar ularni ham qo'llab-quvvatlasanglar juda ham xursand bo'lardim, chunki ertangdan Xudo biladi, balki katta-katta aktyor, katta-katta operator bo'lib yetishishlari mumkin. Bu oldindan va'da bergandim, shunaqa bo'ladi. Oldimga kimdir kelsa, men shunchaki qaytarmayman, qo'ldan kelgancha yordam beraman degandim. Xudoga shukr, bu bolalar ham o'zini bir harakati bilan nimadir qilishni boshlashdi. Iltimos do'stlar, men uchun shu bolalarga like kommentariyalarda so'kinib yozmasdan iloji boricha bir yaxshi qabul qilsanglar juda ham xursand bo'lardim. Ertangi sizlarni yangi loyihalar kutib turibdi. Ushbu bolalar yangi loyihalar qilib kanalni boyitishga harakat qiladi. Umuman hamma kanalni boyitishga harakat qilyapti. Ijodkor bolalarni qo'llab-quvvatlanglar. Rahmat.